Assalomu alaykum azizlar. Bugungi rejalashtirgan operatsiyamizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Bemorimizga qasdi qovoqlar mikroplastikasini o'tkazib berdik. Azizlar, bemorimizning oldingi holatlarida bu sohalarimizda juda ham miqdorda katta miqdorda grijalarimiz bor edi. O'sha grijalar hisobiga bemorimizning yoshlarida ancha katta ko'rsatardi yoshlarini. O'sha grijalarni olib, juda ham chiroyli qilib terlan tortib berdik, ko'rishingiz mumkin. Video davomida bemorimizning oldingi holatlarini ham joylab o'tamiz. Tepaga qaraganimizda ko'rishlaringiz mumkin, bu sohalar bo'm-bo'sh grijalarda olganmiz. Grijalarning hammasini olib bo'lmaydi, ma'lum bir miqdorda ortiqcha solinadi, qolgan qismi olinmaydi. Jarohat izlariga e'tibor berishlaringiz mumkin. Juda ham ingichka, soch tolasidan ham ingichka bo'lgan plastik choklar bilan tikkanmiz. Xudo xohlasa, shish ko'karishlari qaytib, juda ham chiroyli rezultat bo'ladi. Azizlar, bizlarni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, bundan keyingi ishlarimiz ham, bundan keyingi tuzalgandan keyingi natijalarimiz ham sizlar bilan bo'lishamiz.